Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum qadirdonlar, aka-ukalar, opa-singillar, aziz birodarlar. Ibrat ko'rsatuvining navbatdagi soni orqali sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan, g'oyibona uchrashib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Buning uchun Rabbimizga ko'plab hamd va sanolar va shukrlar aytamiz. Ma'lumki, g'ibatning og'ir gunohligini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Qur'oni Karimda u birodarni o'lgandan keyin go'shtini yeyishga tenglashtirilgandan ham xabarimiz bor. Lekin shuni bilsak ham nimagadir g'ibatdan tiyilmaymiz. Xo'sh, g'ibat gunohi. G'ibat nima uchun gunoh? Kabira, nima uchun harom deb e'lon qilingan? Nima uchun shunchalar dinimizda buni qattiq qoralangan? Mu'min musulmonlar bundan nihoyatda ehtiyot bo'lishlari talab qilingan. Bir insonni bo'yi pastdir, bo'yi balanddir. Oriqdir, semizdir, rangi oqroqdir yoki qororoqdir. Xullas, turli shaklda ega bo'lgan insonlar bor. Bo'y bastlari har xil. Ba'zan insonlarni ana shu jihatlarini tilga olib gapirib yuboramiz. Falonchi pakanami, falonchi naynovmi, falonchi cho'tirmi deyoramiz. Demak, biz bu kabi gaplarimiz bilan aslida o'sha odamlarni o'zini haqorat qilmayapmiz. Vaholanki, ular o'zlari xohlab bo'ylari past bo'lib olishmagan. O'zlari xohlab bo'ylari baland bo'lib qolmagan. O'zlari istab oriq yoki semiz bo'lib qolishmagan. Ularni yaratgan zot bor. Musavvir bor, buyuk naqqosh bor. Buyuk xoliq bor. Ana o'sha musavvir zot xohlagan bandasini xohlagan suratda, xohlagan shaklda, xohlagan balandlik pastlikda, oriq semizlikda yaratgan. Xohlagan bandasiga xohlagan rangini bergan, xohlagan chiroyini bergan. Alloh taolo Qur'oni Karimda u zot sizlarga surat berdi, suratlaringizni chiroyli qildi deb marhamat qilgan. Demak, siz bilan biz insonlarga suratni beradigan faqat yakka yagona Alloh. Suratimizni chiroyli qilgan ham Alloh taoloning o'zi. Alloh taolo boshqa bir surada shunday marhamat qiladi. Astaidu billah. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Sadaqallohul azim. Dar haqiqat biz insonni eng go'zal suratda yaratdik. Eng go'zal shakl shamoilda yaratdik, eng go'zal qaddu qomatda yaratdik deb marhamat qilgan. Demak, o'sha siz haqorat qilayotgan, o'sha siz kamsitayotgan, g'ibatini qilayotgan odamlarni yaratuvchisi bor. Ular o'zlari xohlab unday bo'lib olishmagan. Masalan, bir rasmni tomosha qila turib, bay bay bay, namuncha xunuk ekan bu rasm desangiz, bu gap bilan siz rasmni aybladim deb o'ylaysiz. Aksincha, rasmni chizgan rassomni ayblagan bo'lasiz. Naqshni chizgan naqqoshni ayblagan bo'lasiz. Chunki uni o'sha holatda chizgan naqqosh bor, rassom bor, musavvir bor. Gapingizni eshitsa xafa bo'ladi musavvir. Ranjiydi. Meni qilgan san'at asarimni, chizgan rasmimni, solgan tasvirimni mana bu odam kamsitayapti deb xafa bo'ladi. Chunki uning mehnati mahsuli bo'lgan narsani kamsitayapsiz-da. Demak, bandalarini bo'ybastini, rang-ro'yini, shakl shamoilini, oriq semizligini, yana boshqa sifatlarini, xislatlarini gapirayotganimizda juda ehtiyot bo'laylik. Chunki biz naqshni emas, naqqoshni gapirayotgan bo'lib qolamiz. Alloh taoloni kamsitayotgan, masxara qilayotgan, Alloh taoloning qilgan ishiga baho berayotgan bo'lib qolamiz, Alloh asrasin. Mana shuning uchun ham g'ibat juda og'ir gunoh hisoblanadi. Ba'zan g'ibat harom, g'ibat gunoh, gunoh kabira desangiz e'tibor berishmaydi. Vaholanki gunoh, harom degan so'zni eshitgan odam bir seskanib o'ziga kelib olish kerak edi. Lekin g'ibatga shu qadar mubtalo bo'lib ketganimizdan o'sha gaplar u qadar ta'sir qilmaydi. Lekin g'ibatni tilga olish arafasi turgan odam ya men falonchini gapirishni o'ylash, gapirishimdan oldin o'ylab ko'ray. Axir uni Alloh taolo yaratgan-ku. Men qanday qilib uni ayblashim mumkin? Axir uni shunday qilib Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni ayblagan bo'lib qolaman-ku. Allohning ishiga baho bergan bo'lib qolaman-ku. Allohning ishini kamsitgan bo'lib qolaman-ku deb o'ylab ko'rsak, darhol g'ibat qilishdan to'xtaymiz. G'ibat qilishga tilimiz ham bormay qoladi. Shuning uchun azizlar, bu kabi jinoyatlarga, ayniqsa til ofatlarining eng yomonlaridan bo'lgan, eng qabihlardan bo'lgan, jirkanchlardan bo'lgan g'ibat jinoyatidan ehtiyot bo'laylik. Tilimizni aslo bu jinoyat ko'chasiga yuritmaylik. Odamlarni aslo haqorat qilmaylik.
bo'y baland bo'ladimi, bo'y past bo'ladimi, oriq semiz bo'ladimi, oq qora bo'ladimi yoki boshqa rangdagi kishilar bo'ladimi, tanasining rangi qanday, sochining rangi qanday, aslo tilimizga olmaylik. Ular bilan mu'min musulmon birodarim deb aka-ukadek birodar bo'lib chiroyli hayot kechiraylik, chiroyli muomala qilaylik. Alloh taolo barchalarimizni g'ibat degan gunohdan saqlanishimizni nasib etsin. Odamlarni biror aybini tilga olishimizdan oldin odamlar o'sha bo'ybaslarini, rang-ro'ylarini, oriq semizliklarini o'zlari yasab olmaganliklarini, balki ularni shunday yaratgan zot bor ekanligini, biz ularni shu kamchiliklarini gapirmoqchi bo'lganimizda aslida ularni yaratgan zotni gapirayotganimizni esimizga keltirib, darhol g'ibatni to'xtatishimizni, g'ibatga aslo yurmasligimizni hammamizga oson aylasin. Jamiyatimizni pokiza, fazilatli, til bilan ham, tana a'zolari bilan ham pok yuradigan gunoh masiyatlarining hammasiga, jismoniy gunohlarga ham, moddiy gunohlarga ham, yoki pul bilan sodir etiladigan gunohlarga ham, ma'naviy gunohlarga ham aslo qadam bosmasligimizni oson qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.